Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun 10-sinflar uchun biologiya darslarini boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz biologiya hayot haqidagi fan deb nomlanadi. Bugungi dars rejamiz 1-chi biologiya fan sifatida, 2-chi biologiya sohalari, 3-chi biologiya metodlari hamda 4-chi biologiya muammolaridan iborat. Biologiya hayot haqidagi fan bo'lib, 1802-yilda fransuz olimi Lamarck hamda nemis olimi Treviranus biologiya tushunchasini fanga kiritgan. Biologiya yunonchada bios hayot, logos fan degan ma'noni bildiradi. Biologiya bir qancha sohalarga bo'linadi. Ma'lumki, o'simliklarni o'rganuvchi fan botanika hisoblanadi. Hayvonot dunyosini o'rganuvchi fan zoologiya deb ataladi. Zamburug'larni mikologiya fani, mikroskopda ko'rinadigan kichik jonzotlarni esa mikrobiologiya fani o'rganadi. Yana suv jonivorlarini, unda mavjud bo'lgan o'simliklar dunyosini o'rganuvchi fan gidrobiologiya deb ataladi. Paleontologiya fani esa qadimda mavjud bo'lib, hozirda qoldiqlari saqlanib qolgan organizmlarni o'rganadi. Paleo so'zini o'zi qadimgi degan ma'noni bildiradi. Ekologiya fani esa atrof muhit, uni tirik organizmlarga ta'siri va tirik organizmni tashqi muhitga ko'rsatadigan ta'sirini o'rganadi. Organizmda boradigan jarayonlarni o'rganuvchi fan fiziologiya hisoblanadi. Tirik organizmda boradigan moddalar almashinuv jarayonini o'rganadi. Organizmni ichki tuzilishini anatomiya fani, embrionni rivojlanish jarayonini esa embriologiya fani o'rganadi. Yana shu bilan birgalikda tirik organizmlarni guruhlarga bo'lib o'rganuvchi fan ham mavjud. U sistematika deb ataladi. Hayvonlarni xulq-atvorlarini esa etologiya fani o'rganadi. Ma'lumki, hayvonlar turli xil xatti-harakatlar bilan farqlanadi. Misol uchun, tuz tovuqni oladigan bo'lsak, ko'payish davrida erkaklari patlarini yozib, urg'ochilarga chiroyli ko'rinishga harakat qiladi va ularni o'ziga jalb qiladi. Yana ikkita fan o'rtasidagi integratsiyalashgan fanlar ham mavjud. Bu fanlardan biri biohimiya. Biohimiya biologiya va ximiyaning o'rtasidagi fan hisoblanib, unda o'sha oqsillar, uglevodlar, oqsil biosintezi, fotosintez jarayonlari o'rganiladi. Biofizika fanida esa nerv impulslarini o'tkazilishi, organizmni harakati, qon tomirlari yurak bo'ylab qonning harakati kabi jarayonlar o'rganiladi. Ya'ni biologik organizmda fizik qonuniyatlar ko'rib chiqiladi. Biogeografiya fani esa yer yuzida tirik organizmlarni tarqalishini o'rganuvchi fan hisoblanadi. Yana bionika fani ham mavjud. Bionika fani tirik organizmlarni tuzilishiga ko'ra turli xil qurilmalar yasash bilan shug'ullanadi. Masalan, jirafani tuzilishiga ko'ra Eyfel minorasining yaratilishi yoki ninachining tuzilishiga ko'ra vertolyot yaratilishi, qushlarning tuzilishiga ko'ra esa samolyotlarning vujudga kelishi, suv jonivorlarini kit, akulalarni o'rganish orqali esa suvdagi turli xil suvosti kemalarini yaratilishi bionika fani obyekti hisoblanadi. Keyingisi biotexnologiya fani hisoblanadi. Biotexnologiya fani tirik organizmlardan ishlab chiqariladigan turli xil biologik mahsulotlarni sanoat miqyosida ishlab chiqish bilan shug'ullanadi. Misol uchun oladigan bo'lsak, oldingi sinflarda sizlar o'tgansizlar, insulin gormoni bu oshqozon osti bezidan ishlab chiqariladigan gormon hisoblanadi va u qondagi qand miqdorini normaga solib turadi. Agar mana shu insulin gormoni yetarlicha ishlab chiqarilmasa, natijada qandli diabet kasalligi sababchi bo'ladi. Buning uchun bu kasalliklarni umrini uzaytirish uchun bemorlarni sog'lomlashtirish uchun insulin gormoni sanoat miqyosida ishlab chiqariladi. Bunda o'sha biotexnologik jarayonlardan keng foydalaniladi. Biologiya olimida bir qator metodlari ham mavjud. Bu metodlardan kuzatish, taqqoslash, tarixiy, eksperimental va modellashtirish metodlarini ko'rib chiqamiz. Birinchi metodimiz bu kuzatish metodi. Kuzatish metodi bu eng qadimgi metod bo'lib, u yordamida biror bir obyekt ajratib olinadi va u kuzatiladi. Misol uchun biror bir o'simlik ekilgandan keyin u qancha vaqtda o'sib chiqdi,
qachon bargini yozdi, qachon gulladi, mana shu jarayonlar bosqichma-bosqich o'rganib boriladi. Yoki bo'lmasam qushlarni o'rganiladigan bo'lsa, ularni inini topib, o'sha ini uzoq vaqt kuzatiladi. Uni demak, nechta bola ochganligi, bolalarga qanaqa oziq olib kelayotganligi o'rganiladi. Bunda turli xil yordamchi vositalardan ham foydalanish mumkin. Misol uchun qushlarni bezovta qilmaslik uchun binokul yordamida ularni kuzatish mumkin. Yoki qushlarni migratsiyasini o'rganish uchun ularga teri ostiga chip qo'yish orqali ularni qishlash joylari, uchish yo'llari osonlik bilan o'rganiladi. Keyingi metodimiz bu taqqoslash metodi hisoblanadi. Taqqoslash metodi ikkita organizm o'zaro solishtirib o'rganiladi. Masalan, zoologiya kurslaridan o'tgan sizlar mushuksimonlar oilasiga kiruvchi gepard hamda borsimonlar oilasiga kiruvchi tulkini solishtirib o'rganish mumkin. Ma'lumki, mushuksimonlar yaxshi eshitadi, lekin yaxshi hid bilmaydi. Shunga ko'ra, shu bilan birgalikda ularning tirnoqlari maxsus xalta ichida joylashgan, o'ljasini taqib qilib ushlaydi. Tulkida esa borsimonlar oilasiga kiruvchi tulki terisi qalin, hidni yaxshi sezadi va o'ljasini taqib qiladi, hididan topa oladi. Terisi qalin bo'lganligi uchun u qishda ham uyasiga kirmasdan ancha vaqt yashay oladi. Lekin bu ikkalovda ham umumiy xususiyatlar mavjud. Umumiy xususiyatlariga bu ularni yirtqichlar turkumiga kirishini misol keltirishimiz mumkin. Ikkalasi ham etxo'r hayvonlar hisoblanadi. O'simlik va hayvon hujayralarini solishtirishda o'simlik hujayralari qalin qobiqqa egaligi, yirik vakuolasining bo'lishi va plastidaga egaligi bilan hayvon hujayralaridan farq qiladi. Hayvon hujayralari esa qobig'ining yupqa bo'lishi, sentriolasining mavjudligi va vakuolalarning esa mayda bo'lishi bilan farq qiladi. Lekin ularda ham umumiy o'xshashliklar mavjud. Umumiy o'xshashliklarga bu ularni membranadan, hujayrasi membranadan iboratligi, sitoplazma yadrosining mavjudligi, ayrim organoidlar, misol uchun mitoxondriyalar ikkala hujayrada ham bir xil bo'lishini keltirish mumkin. Taqqoslash usuli yordamida Schwann va Schleiden tomonidan hujayra nazariyasi, Vavilov tomonidan esa irsiy o'zgaruvchanlikni gomologik qatorlar qonuni yaratilgan hisoblanadi. Keyingi metodimiz bu tarixiy metod hisoblanadi. Tarixiy metod yordamida qadimgi organizmlarni hozirgilari bilan solishtirib o'rganiladi. Masalan, otlar evolyutsiyasini oladigan bo'lsak, dastlab otlar tulkidek keladigan yirtqich hayvonlar bo'lgan. Keyinchalik ularni tashqi muhitga moslashib borishi natijasida oyoqlari uzunlashib borgan va tuyoqlarining soni kamayib borgan. Va o'txo'r ot vujudga kelgan. Yoki bo'lmasam, odam evolyutsiyasida ham ko'radigan bo'lsak, o'sha qadimgi odamsimon maymunlar bilan hozirgi odamlarni solishtirganda, bu o'sha tarixiy metod keng qo'llaniladi va evolyutsion jarayon aynan Darwin tomonidan mana shu metodni qo'llash orqali o'rganilgan. Keyingi metodimiz bu eksperimental yoki tajriba metodi deb ham ataladi. Tajriba metodida maxsus xona sharoitida ma'lum bir jarayonni tajriba qilib o'rganiladi. Masalan, agar olim biror bir dorini kashf etsa, u dastlab baqalarda va kalamushlarda tekshirib ko'riladi. Tekshirilganda ijobiy natija berilsagina, keyin o'sha odamsimon maymunlar, ya'ni shimpanzeda, keyinchalik esa yaxshi natija bersagina odamga qo'llash mumkin bo'ladi. Keyingi tajriba usulimizda esa o'simlikni turli xil rangli suvlarga solib, oq o'simligimizni ularni bo'yalish jarayonini o'rganish mumkin. Buni ham tajriba usulida bevosita aniqlash mumkin. Tajriba usulidan Ibn Sino birinchi bo'lib foydalangan hisoblanadi. Hozirgi kunda eng keng qo'llaniladigan usullardan biri. Keyingimiz modellashtirish usuli hisoblanadi. Bunda biror bir voqea hodisa yoki o'sha tirik organizm sistemasi modellashtiriladi va shu modellashtirish asosida ularni kompyuter yordamida matematik hisob-kitob qilib o'rganish mumkin bo'ladi. Masalan, yurakni modelini, o'sha 3D-li modelini ko'rish orqali biz uni tuzilishini o'rganishimiz mumkin. Ya'ni o'sha klapanlarni ishlash jarayoni, yurakka kiruvchi va ulardan chiquvchi qon tomirlar, yurakni qaysi qon tomirlari qon bilan
ta'minlaydi. Ularni qanaqa qavatlari bor? Mana shu jarayonlar model yordamida osonlik bilan o'rganilishi mumkin. Yana shu bilan birga hozirgi kunda eng dolzarb muammolardan biri bo'lgan Orol muammosi. Ma'lumki 1984-yilda suratga olingan Orol yildan yilga uni qancha miqdorda kamayib borishini bilgan holatda kelajakda uni qancha vaqtda qurib qolishi va uni qanday salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkinligini hisob-kitob asosida aniqlash mumkin. Demak, modellashtirish metodi kelajakni oldindan ko'rish uchun ham yordam beradi. Biologiya fani oldida ham bir qator muammolar mavjud. Bu muammolardan biri o'sha yerda hayotning paydo bo'lishi muammosi, yana odamni paydo bo'lishi, yana bosh miya faoliyati mexanizmlarini o'rganish asosida tafakkur va xotirani o'rganish, shu bilan birgalikda genetik axborot asosida organizmlarning rivojlanishini o'rganish, keyingisi oziq-ovqat muammosi. Ma'lumki, oziq-ovqat muammosi kelajakda juda ham katta muammolarga sababchi bo'lishi mumkin, chunki odamlar soni tez ko'payib boradi, oziq-ovqatlarning miqdori esa nisbatan kam ko'payib boradi. Shuning uchun ham o'sha biotexnologiya, seleksiya, gen injineriyligini qo'llagan holatda kam joydan ko'p miqdorda oziqa mahsulotlarini olish hozirgi asosiy muammolardan biri hisoblanadi. Yana o'sha odamlardagi irsiy kasalliklarni oldini olish, ekologiyani yomonlashuvi, ekologiyani yomonlashuvi oqibatida esa o'sha turli xil irsiy kasalliklarni kelib chiqish oqibatlarini ko'payishi, bu ham muammo. Yana urbanizatsiyalash, ya'ni shaharni ko'payib borishi oqibatida o'simlik va hayvon genofondini borgan sari kamayib borishi. Bu esa u genofondni saqlab qolish uchun muammo keltirib chiqaradi. Yana chiqindilarni qayta ishlash va zararsizlantirish. Ma'lumki, hozirgi ishlab chiqarilayotgan ko'pchilik chiqindilar o'sha baklashka yoki bo'lmasam plastmassa setkalar ko'rinishida ko'plab ishlab chiqariladi, plastmassa xaltalar ko'rinishida. Ularni yerga tushgandan keyin uzoq vaqt chirmasligi aniqlangan. Shuning uchun ham ularni alohida olib, qayta ishlashni yo'lga qo'yish muhim masalalardan biri hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, o'rgangan mavzularingiz asosida mustaqil bajarish uchun quyidagi topshiriqlarni bajarishingiz mumkin. Bunda o'simlik va hayvonlarni Venn diagrammasiga solib, ularni o'xshashlik va farqlari aniqlanadi. Demak, birinchi doiraga o'simliklar, ikkinchi doiraga esa hayvon joylanadi va ularga xos belgilar bir chekkadan yozib chiqiladi. Masalan, o'simliklarning oziqlanishi avtotrof usulda, hayvonlarning oziqlanishi esa geterotrof usulda. Yoki bo'lmasam, o'simliklar kam harakat, uni harakati unchalik sezilmaydi. Hayvonot dunyosi esa aktiv, ya'ni faol harakat qiladi. Bu ularni farq jihatlari, umumiy jihatlariga esa ikkala uchun umumiy bo'lgan belgilar. Misol uchun ikkala organizm ham nafas olganda kislorod yutib, karbonat angidrid chiqarishi kabi jarayonlarni keltirishimiz mumkin. Keyingi mustaqil topshiriqlardan biri internet va biologiyaga oid kitoblardan foydalanib, bionika, bioinformatika, biotexnologiya sohalarida yaratilgan yangiliklar bo'yicha qisqacha qiziqarli ma'lumot tayyorlashingiz va uni oilangiz yoki o'rtoqlaringiz davrasida gapirib berishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi topshirig'imizda o'sha tajriba usulini qo'llagan holatda o'zingiz uyingizda mustaqil o'sha turli xil bo'yoqlardan foydalanib, idishlarga suvla solib, oq gulli o'simliklarni bo'yalish jarayonini kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Shu bilan birga darsligimizdagi birinchi paragraf 4-7 betdagi mavzularni o'qishingiz va 7 betdagi savol va topshiriqlarga javob berishingiz kerak bo'ladi hamda 7 betdagi jadvalni to'ldirib, uy vazifalarini o'z vaqtida bajarasiz deb umid qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.